Assalomu alaykum, hurmatli YouTube a'zolari, kanalimiz obunachilari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi agrotexnik do'konimizda 11-10 barkovoy materiallarimiz bor. 14 soat kuchi bo'ladi. Mana 11-10 tablolarimiz. Xo'p, mana orqadan qarataman. Barkovoylik barkovoy materiallarimizga keldi. Qo'shimcha denom, freza, sedina, pulik bo'ladi komplektida. Bitta akkumulyator. Mana Arimin bu yoqdagi motorda shkifi 4 tali bo'ladi. Karobkadan chiqqan shkif ham 4 tali bo'ladi. Optim narxlarda bemalol telefon qilib olasizlar mana. Bu yoqda ko'p. 11 motorlarimiz bor. 11 motorlarimiz bor. 90 00 5 41 45 93 70 80. Bemalol telefon